keling. Sizga beradigan bir ikkita savollarim bor. Xo'p. Faqat ovozingizni diktofonga yozib olaman, maylimi? Xo'p, xo'p. O'tiring, hozir men choy damlay. Xo'p. Ismi sharifingiz nima edi? Sharopova Nabiya Muhammadiyorovna. Marhumani birinchi bo'lib siz ko'rgan ekansiz, shundaymi? Qanday bo'ldi? Ularni o'zi qanchadan beri taniysiz? Men uni qo'shnisiman. Mohigul rahmatli 3 yil oldin bu yerlarga ko'chib kelgan. Yaxshi ayol edi. Bir o'zi yashardi. Adashmasam, turmush ham qurmagan edi. Bolalarni juda yaxshi ko'rardi. Lekin bechora menimcha baxtsiz edi nazarimda. Nimaga asoslanib bu gapni aytyapsiz? Hamma u bilan xuddi uni puli uchun gaplashayotgandek tuyulardi. Uydagilari bilan ham munosabatdan bilsa bo'lardi buni. Kecha nima sababdan xodimnikiga chiqqandingiz? O'sha kuni undan xabar olgani chiqsam. Yosh ketdi. Mahodil Qodirovani uyiga kimlardir kelib ketib turarmidi? Aytmoqchimanki, qo'shnilari, qarindoshlari, tanishlari yoki bo'lmasam hamkasblari. Ko'p kishi kelib ketmasdi deyarli. Asosan singlisi Zarofat kelardi. Yana bir ikki o'ris ayol, yana bir keksa o'zbek ayol kelib turardi. Hozirgina siz Mohidil bilan hamma pul uchun gaplashardi deb aytdingiz. Ha. Asoslab bering. Bir kuni singlisi Zarofat keldi. Ko'rib turganingizdek uyimiz kichkina. Janjal tovushi qo'shnikiga bemalol eshitilib turadi. Mohidil juda qattiq gapirdi. Keyin singlisi chiqib ketdi. Keyin 15 daqiqa o'tdi shekilli, tez yordam mashinasi keldi Mohidilnikiga. To'g'risi qo'rqib ketdim. Borib xabar olsam, qon bosimi oshgan. Bir ahvolda yotibdi. Singlisidan boshqa yana kimlardir kelib turarmidi? Bir yilcha oldin ikki nafar erkak kelib, Mohidilni eshigini tepishdi. Shahzoda ismli ayolni qidirishayotgan ekan. Ha, men ularga bu yerda bunaqa ayol turmaydi deb aytgandim o'shanda. Shahzoda? Ha. O'sha kishilar sizga shahzodani nima sababdan izlashayotganini aytishganmi? Ha. O'sha erkakni, qizini o'sha ayol Dubayga jo'natgan ekan. Uni qizi dom daraksiz yo'qolgani bois qidirib kepti shahzodani. Men bu yerda turmaydi u ayol deb aytdim. Qiziq. Shahzoda Mohidilni laqab emasmikin? Yo'q, nimalar deyapsiz? Mohidil unaqa ayol emas. Voy, odamlar ta'riflagan ayollardan emas Mohidil. Juda ham halol, pok, bir o'zi yashardi. Umuman uyga erkaklar kelmasdi. Har holda o'sha erkaklar keyin xato qilganini bildi shekilli, kime ketdi? Mabodo ismini aytishmadim o'shalar? Yo'q. Balki ularni ko'rinishini tasvirlab bera olarsiz. Ularni yana ko'rsangiz tanishsizmi? Oradan bir yilcha o'tdi. Ancha vaqt. Eslolmasam kerak. Yo'q, tanimayman. Mohidil Qodirova o'ldirilgan kun uyga yana kimlar kelgandi? Balki o'sha erkaklar kelishgandir. Shoshmasdan yaxshilab eslab ko'ring. Voy, boya sizga aytdim-ku, ular keyin qaytib kelishmadi deb. O'sha kuni singlisi Zarofat kelgan edi. Soat kechki 6 ham bo'lmagan edi. Chunki dadamiz hali ishdan qaytmagandilar. Ikkalasi rossa urushdi. Voy. Astag'firulloh. Yana bilmadim-u, Mohidilni singlisi o'ldirgan shekilli. Nimaga asoslanib aynan singlisi o'ldirgan deyapsiz? Balki shunchaki opa-singillar o'rtasidagi urush bo'lgandir. Ular shunaqangi janjallashdiki, menimcha ular nima deb urushganini eshitdingizmi?
Nazarımda ular nimanidir talashib tortishdi. Zarofat ber dedi. Mohidil esa yo'q dedi. To'g'risi men nimaligini ham tushunmay qoldim. Lekin ularni janjal qulog'im ostida hali ham turibdi. Assalomu alaykum. Jinoyat qidiruv bo'limidan. Abdulla Nosirovman. Xo'sh. Sizga bir ikkita savollarim bor. Kecha 17:00 dan 21:00 gacha qayerda bo'lgansiz? Uyda. Qo'shningiz Mohidil Qodirovning uydan g'ayrioddiy tovushlar. Shovqin so'ra eshitmadingizmi? Yo'q. Demak, sizning hech narsadan xabaringiz yo'q. Yo'q. Tushunarli. Mayr, salomat bo'ling. Qizig'i, opa-singil o'rtasida shunchalik katta janjal bo'lganini eshitgan ekansiz, nega darhol o'sha kuni chiqmadingiz? Nega ertasi kuni kechikpay chiqdingiz? Axir uyda bo'lganini bilgansiz-ku. Voy, endi nima desam ekan? O'sha kuni chiqsam gap bo'lagandek bo'lib qoladimi deb o'yladim-da. Tushunarli. Yo'q, to'g'risini aytayapman. Yaxshi, hozircha savollarim shu. Yana qandaydir savollar bo'ladigan bo'lsa, albatta siz bilan bog'lanamiz, xo'p? Xo'p. Rahmat. Gumonlanuvchi Zarofat Yunusova bizni hozir video kuzatuvda ko'rib o'tirishdi. Agar yolg'on ma'lumot beradigan bo'lsangiz, qonun oldida javob berasiz. Aytingchi, sizga bu taqinchoq tanishmi? Bu opamning taqinchog'i. Dubaydan olib kelib, shu yerda yasatgan edi. Buni ham o'g'irlashibdimi? Aynan o'sha kuni. Opangiz bilan shu taqinchoq ustidan urushgan bildingiz? Yo'q. Men opam bilan urushmaganman. Yolg'on gapirmang. Urushganingizni qo'shnilar eshitgan. Siz undan bir nimani talab qilgansiz. Aynan o'sha narsa shu taqinchoqmidi? Yo'q. Tuhmat bu, bo'xton. Aynan nimani yolg'on deyapsiz? Men opam bilan urushmaganman. Agar o'sha qo'shnilar aytishgan bo'lsa, yolg'on gapirgan. Ularni o'zi shunaqa g'ibat qilishadi. Gap bo'ylashadi. Siz savolga javob bering. Eshitmayapsizmi? Men opam bilan urushganim yo'q. Taqinchoqni ham men olmaganman. Buni bor yo'g'i bir marta opamni bo'ynida ko'rganman xolos. Yolg'on. Siz shu taqinchoqni deb opangiz bilan urushgansiz. Taqinchoqni bermagandan keyin opangizni o'ldirib, pullarni hamda taqinchoqni ham olib ketgansiz, shundaymi? Yo'q. Tuhmat, yolg'on bu. To'g'ri, men opamnikiga bordim. Ular bilan tortishdim. Lekin pul masalasida tortishdim. Ro'zg'orga qiynalib qoldim deb so'radim. Lekin ular meni oyimni haqorat qildi. Nafsoniyatimga tegdi. Lekin men ishoning, opamni o'ldirmadim. Buni ham o'g'irlaganim yo'q. Markaz aloqaga chiqing. Markaz aloqaga. Aloqada. Vaziyat yaxshimi? Yaxshi. Har 15 daqiqada aloqaga chiqib turing. Xo'p bo'ladi. Erizi boshqalardan qarzi bor ekan. Bunisiga nima deysiz? Shunaqa. Eringiz kimdan, nima uchun qarz olgan? Aynan kimdan, nima uchun, qancha
Bunu bilmeyman. Çünkü doim eşigimni taqillatib har xil odamlar pul so'rab kelishadi. Nima, Iris pul jo'natmaydimi? Oxir ishlagani ketgan-ku. Jo'natadilar. Faqat kamroq jo'natadilar. Agar ular jo'natgan pulni qarzlariga bersam, o'zim nima yeb ichaman? Nima, Iris opa-ukalari yo'qmi? Ha, opangiz. Nima uchun sizning Iris qarzlarini to'lagan? Bor. Aka ukalari bor. Faqat ularning oilasi og'irroq. Yaxshi pul topishmaydi. Nimagadir gaplaringiz ishonchli chiqmayapti. Qanday qilib o'z eringizni kimdan qarz olgan? Nima uchun qarz olganini bilmasangiz? Alo. Assalomu alaykum aka. Charchab qolmadingizmi? Bo'pti, charchamang. Xo'p, bo'pti. Erim. Qimirni yutkazib qo'ygan. Natayli xularing, sen tengilar allaqachon bir ishini boshini ushlab, oila ro'zg'or tebratyapti. Sen faqat ichib kelasan, tag'in qarzga. Seni qarzingni yo men to'layman, yo xotining to'laydi. Oyi, nima qilay? Topgan ishimda oylik kam bo'lsa. Ana Obijon qo'shningga o'xshab Rossiyaga borib pul topgasang bo'lmaydimi? Xo'p, ertaga oyi. Qo'ni qo'shnilarning oldida sharmanda qilding, har kuni ichib kelib joyinga tepding. Nimasi bu? Qani bu yoqqa yur. Kiring. Farhod? Siz? Bilasizmi, Farhod, buni bu yerda ishlashimni qayerdan bildingiz? Ha, meni shu xonaga so'roqqa chaqirtirishgandi. 206-xona shumi? Ha, shu. Shu sizning xonangizmi? Demak, siz chaqirtirgan ekansiz-da. Tergovchiman, deng. Farhod. Rahmat sizga. Siz meni noto'g'ri tushundingiz. Nimani noto'g'ri tushundim? Nimani? Ruhshunosman deb aslida tergovchi ekanligingizmi? Meni tergovchiligimni munosabatlarimizga qandaydir aloqasi bormi? Ha, yo'q, hech qanaqa aloqasi yo'q. Shunchaki siz meni aldadingiz. O'zingizni avvaliga ruhshunosman deb tanishtirdingiz. Endi esa meni so'roq qilmoqchisiz. Qoyil. Sizni Mohidil Qodirovani tanishlardan biri ekanligingizni men ham hozir bildim. Xohlaysizmi yo'qmi sizni so'roq qilishga majburman, o'tiring. Xo'sh, sizni tergovchi ekanligim shu qadar tashvishlantirayotgan bo'lsa, o'z bilasiz. Yo'q, so'rang. Balki Mohidilni sen o'ldirgansan deb ham aytarsiz. Bir marta ruhshunosman deb aldagan odam tuhmat qilsa hech narsa qilmaydi. Bemalol. Yo'q. Sizni so'roq qila olmayman. Nega?
Hazır hamkasbimni chaqiramasiz bilan gaplashdi. Yo'q, yo'q, o'zingiz so'roq qiling. Nega hamkasbingiz chaqirmoqchisiz? Axir men Abduvali xonamga kiring. Abduvali bu Mohidil Qodirovaning biznes hamkorlari. Ularni yaxshilab so'roq qiling, xo'p? Xo'p bo'ladi. Hamma savollar mana bu yerda. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hey! Bu idorada tartib-intizom bormi yo'qmi? Menga yordam beradigan odam topiladimi? Nima bo'ldi? E, boshingizni chaqiring. Assalomu alaykum. Tinchlikmi aka, nima bo'ldi? Hoy, bir oy bo'ldi. Bir oy bo'ldi. E, boshlig'ingizni chaqiring menga. Hammaga bitta gapni gapiraverib charchadim men. Menga aniq yordam beradigan odam bormi o'zi? O'sha bilan gaplashaman. Qizishmayman aka. Siz arizani yozib tashlab keting, o'zlari borishadi. Yo'q. Hozir chaqirasiz. Aka, bu yer ichki ishlar bo'limi. Buyruq berishga haqingiz yo'q. Qizim bedarak yo'qolgan deb turibman-ku sizga, ukam. Gapni tushunasizmi, yo'qmi? Tushunib turibman. Tartib shunaqa. Siz arizani yozib tashlab keting, o'zimiz chaqirtiramiz. Ehtimol qizimni o'ldirib ketishgandir. Ishga joylab qo'yamiz deb ko'ndirib olib ketishgandi. Mana bir oydan beri yo'q. Shu yerda kutib turing. Alo, o'rta boshliq. Bir fuqaro qizining bedarak yo'qolganligi bo'yicha keldi. Nima qilay? Siz bilan gaplashish kerakligini aytyapti. Juda muhim gapi bor ekan. Xo'p bo'ladi, o'rta boshliq. Tushunarli. Ana u yerda o'tirib turing, o'zlari tushishadi. Ha, qargal shu ahvol. Demak, siz Farhodsiz. Ha? Marhumani necha yildan beri tanishsiz? 3 yil oldin tanishganman. O'shanda ikkalamiz ham Dubaydan mol olib kelib sotardik. Demak, u haqida ko'p narsa bilasiz. Bilganlaringiz menga aytib bering. Endi biznes haqida bo'lsa, ko'p do'konlari ofisi bor edi. Biz endi tanishib ish boshlaganimizda bitta kamazda yuk olib kelardi. Keyinchalik esa biznes rivojlanib ketdi. Keyin to'rtta kamazda olib keladigan bo'ldi. Kamazlar soni to'rttaga yetdi. Bilishimcha kattagina biznesi bor. Lekin mashinasi hamda 3 xonali uydan boshqa boyligi yo'q. Nima uchun? U qolgan pullarni qayerga ishlatgan bo'lishi mumkin. Endi butun oilasini ta'minoti Mohidilni bo'ynida edi. Kuyovi qimorboz edi. Bir necha marta qimorda yutqazib qo'yganda qarzlarni Mohidil to'lab yurgani esimda.
Onasiga kvartira olib berdi. Ukalarni uylantirdi. Balkim shungadir. Demak, onasiga uy olib berdi, deng? U bilan munosabatlaringiz qanday edi? Qaysi ma'noda? Shaxsiy ma'noda? Ayo, biz shunchaki do'st edik. Shuni o'zi xolosmi? Ha. Marhumani uchrashib yuradigan yigiti bormidi? Bilmadim. Shaxsiy hayotiga aralashmaganman. Dushmanlari-chi? Ular haqida nima bilasiz? Hech nima bilmayman. To'g'risi, Muhammadni dushmani bo'lishi mumkinligi xayolimga kirib chiqmagandi. Mohidil Qodirovni oxirgi marta qachon, qayerda ko'rgansiz? Oxirgi marta dushanba kuni ko'rdim. Uni ofisiga borgandim. Dubaydan 3-4 ta kamazida mol kelayotgan ekan. Bojxonada ozgina muammo borligini aytdi. Shu hadiksirab yordam so'radi mendan. Men hech qanaqa yordam bera olmasligimni aytdim. 22 noyabr. Payshanba kuni. Ya'ni Mohidil Qodirov o'ldirilgan kun. Siz unga nima uchun qo'ng'iroq qilgansiz? Avval uni o'zi menga qo'ng'iroq qildi. Antiqa bir narsani ko'rsataman dedi. Men unga hozir uchrasha olmasligimni, vaqtim bo'lishi bilan o'zim qo'ng'iroq qilishimni aytdim shu. U sizga hech qanday ma'lumot bermadi. Yo'q. Siz u bilan bo'shashingiz bilan uchrashmoqchi bo'lgansiz, shundaymi? Uchrashdingizmi? Yo'q. Aytdim-ku, o'sha uchrasha olmasligimni aytish uchun qo'ng'iroq qildim. Meni ham o'sha payt mollarim kelgandi. Gazlama ortilgan kamas. Shularni do'konlarga tarqatish bilan band edim. Shu xolos. Buni oldin ko'rganmisiz? Nima bu? Taqinchoqmi? Ha, taqinchoq. Yo'q, ko'rmaganman. Balki shu taqinchoqni sizga berish uchun qo'ng'iroq qilgandir. Bilmadim. Yana qaytarib so'rayman. Marhuma oila a'zolari bilan qanaqa munosabatda edi? Endi bilmadim, u menga bu haqda gapirmasdi. Faqat shu oilasini moddiy ta'minoti Mohidirni bo'ynidaligini bilardim. Shu xolos. Mayli, yaxshi. Bo'shsiz. Rahmat. Faqat shahardan chiqib ketmang. Kerak bo'lsangiz chaqirtiramiz. Xo'p. Mayli, rahmat. Sog' bo'linglar. Sog' bo'ling, rahmat. Bo'ldi de endi ukam. Og'irroq bo'ling aka. Biz sizni qizingizni telefonidagi barcha kirish chiqish qo'ng'iroqlarini yaxshilab tekshirib chiqdik. Qizingiz mana bu raqam bilan juda ko'p bog'langan ekan. Jumladan o'sha ketadigan kuni ham. Yaxshilab qarang, tanishmi bu raqam sizga? Hozir. Qaysi biri? 0951. Yo'q, tanimayman. Bu raqam o'sha siz aytgan aynan Surat Tolipovning raqami ekan. Mohidil Qodirovaning asosiy biznesi nimadan iborat edi? Haligi Dubaydan gazlama olib kelib, do'konlarga tarqatardi. Xo'p. Siz qaysi vazifani bajarardingiz? Men kelgan yuklarni qabul qilib olardim. Qizlarchi? Qanaqa qizlar? Tushunmadim.
sizler, bundan tashqari, odam savdosi bilan ham shug'ullangansizlar. Mohidul Qodirova bilan birgalikda necha nafar qizlarni chet elga sotgansizlar? Qanaqa qizlar? Tushunmadim, nimalar deyapsiz? Biz faqat gazlama olib kelib sotish bilan shug'ullanganmiz xolos. Gazlamachilar, yolg'on gapirmang. Siz marhuma bilan birgalikda chet elga qizlarni sotish bilan shug'ullangansiz. Mohidul ularni topgan, siz esa chegaradan o'tkazib Dubayga pullab yuborgansiz. Shunaqami? Yo'q. Tushunarli. Marhumaning singlisi Mohidul bilan shu masalada gaplashayotganingizni eshitgan. Yo'g'e. Balki boshqa odam bilan gaplashgandir. Sizdan tashqari ham suratlar ko'pmi? Bilmadim. Bo'lsa bordir. Bilmayman. Marhumaning singlisi aniq siz bilan gaplashganini eshitgan. Va opasi siz bilan tez-tez telefonda gaplashganini, tovarni Dubayga yetkazishingizni, buning uchun esa yaxshigina daromad olishingizni ham aniq o'z quloqlari bilan eshitgan. Tushunyapsizmi? Siz esa mana bu yerda inkor etib o'tiribsiz. Menga qara. Seni ogohlantiraman. Yolg'on ko'rsatma beradigan bo'lsang, tegishli ravishda javobgarlikka tortilasan. Endi gapir. Necha nafar qizlarni sotgansan chetga? Men sizni tushunmayapman. Singlisi noto'g'ri eshitgan bo'lishi mumkin. Ovozlari o'xshaydi. Kim bilandir adashtirayotgani aniq. Yaxshi. Unday bo'lsa aytingchi. 22 noyabr kuni. Qayerda edingiz? Uyimda edim. Yolg'on. O'sha kuni uyda bo'lmagansiz. Mohidul bilan nimaning ustida kelisha olmadingiz? Uni meni o'ldirganim yo'q. O'ldirmadim men uni. Ha. Bilasizmi, Mohidul sizdan olgan haqqingiz evaziga ishni oxiriga yetkazishingizni talab qilgan. Bu esa sizga yoqmagan. Shundaymi? To'g'ri, biz u bilan telefonda gaplashdik. Lekin uni men o'ldirmadim, deyapman-ku. Yaxshi, yaxshi. Asabiylashmang. Juda yaxshi. Biz buni aniqlashtiramiz. Ungacha esa sizni gumonlanuvchi shaxs sifatida hibsda ushlab turishga majburmiz. Alo. Alo, assalomu alaykum oyi. Va alaykum assalom. Bola. Labay oyi. Sog'omisan? Ha, rahmat. U yerlar sog' emasmi? Oyi, men yaxshiman. O'zingizlar tinchmisizlar? Negadir tushimga kirib chiqyapsizlar. Opalarim, ukam yaxshi yurishibdimi? Ha, bola. Yaxshimiz. Xavotirmi? Mohidul opam yaxshimilar? Oyijon, oyijon, dodingizga keldim.
Oycan? Biraz mazası yok. Fakat tezrağı yetip ki. Oye, dinçliği mi? Ne gavuz başkaca? Yok, hatırlanma. Yaşımız. Fakat bana tezrağı ki. Hop mu? Oye, düşünmeyip mi? Sağlıyız yaşı mı? Demek ki o ne kadar yapıyorsunuz? Kutlu yığılayın yoksa. Yaşı mı? Fakat seni cüde sağladım. Oye, açığı benim sizlerini sağlamdım. Ha, tez orada var mı? Meyle, benden havatır olmayın. Görüşkünce. Hayır. Şükrü'deki ana hücretlerini mi buldu? Ana o oldu. Hayır. Kırışke ruhsat edeyim. Ruhsat. Kiye sarvınaz? Otur. Rahmat. Nema gel. Mahadil Qodirovaning o'limi yuzasidan marhumaning tanishlari, hamkasblari, qo'shnilari hammasi so'roq qilindi. Qotillik sodir etilgan kun marhumaning qo'shnilaridan Natalya Petrenko hamda xolnisi G'afforova ismli ayollar podyezd tagidagi kursida kechgacha o'tirishgan. Lekin hech qanday shubhali shaxs yoki notanish kishi podyezddan chiqmaganligini aytishgan. Undan tashqari, Omon Saidovich Mahadilni uyiga bir necha yilcha oldin qandaydir kimsalar kelib, Shahzoda ismli ayolni so'rashgan. Ularni aytishi bo'yicha mana shu Shahzoda ismli ayol chet elga qizlarni sotish bilan shug'ullangan ekan. Lekin qo'shnilari bunday ayol bu yerda yashamasligini aytishgach, ular qaytib kelishmagan. Ha. Demak, qotil marhumaning o'z tanishlaridan bo'lgan. Shuning uchun ham qo'shni ayollar bunga e'tibor bermagan. Ha. Asosiy gumonlanuvchi tariqasida hozir marhumaning singlisi Zarofat Qodirova va uning sherigi Surat Tolipovlar tergov hibsxonasida saqlanishmoqda. Yaxshi. Unda tergov ishlarini tezroq tugatib, ishni sudga oshiringlar. Xo'p bo'ladi. O'rtoq boshliq, ruxsat eting. Kir. O'tir, nima gap? Rahmat. Omon Saidovich. Marhuma Mohidul Qodirovani odam savdosi bilan shug'ullangani ham tasdiqlandi. U o'z sheriklari bilan yosh qizlarni topib, Dubaylik Svetlana ismli ayolga sotgan ekan. Bunga uni sherigi Surat Tolipov iqror bo'ldi. Aniq iqror bo'ldimi? Ha, o'rtoq boshliq. Uni o'zim so'roq qildim. Xo'sh. Bunga nima deysan, Sarunas? Mohidulni ola mana. Ko'pchilik istaganga o'xshaydi. Demak, Mohidulning laqabi shahzoda bo'lishi ham mumkin. Bo'lishi mumkin. Ha. Bir yil oldin uni qidirib kelgan erkaklar adashmagan. Gap bunday. Mohidul Qodirova Dubayga sotgan qizlarni oilalarini yaxshilab o'rganib chiqasizlar. Xo'p bo'ladi. O'ch olish maqsadida o'ldirilgan bo'lishi mumkin degan tusmon ustida ishlaymiz. Tushunarlimi? Xuddi shunday o'rtoq boshliq. Xo'p bo'ladi. Ketishga ruxsat eting. Ruxsat. Rahmat. Marhamat. Rahmat. Odam savdosi bilan shug'ullanishini bilarmidingiz? Yana qaytaraman. Qizingizni odam savdosi bilan shug'ullanishini bilarmidingiz?
Yok. Bizde daliller var.